Bugun bitta blogerlar naqd 100 ta bolajonlarga qarshi futbol o'ynashadi. Hammaga omad bo'ldi. To'g'risi bugun hech kim dushman emas. Hammamiz birgalikda chiroyli futbol ko'ramiz, maylimi? Chiroyli futbol o'ynaymiz. Hammanglar bittadan gol ursanglar 100 0 ga yutqazganmiz ana. Shot necha bo'ladi bugun? Menimcha shot daj esimizdan ham chiqib qoladi. Necha bo'ladi? To'g'risi komanda bilan kelishgan bo'ldi. Nasib qilsa chiroyli harakat qilamiz, mehnat qilamiz, savol oldik. Lekin baribir g'alabaga harakat qilamiz. To'g'risi bizning komanda g'alaba qozonadi. Endi shunday taktika qilamiz, bitta chapdan bitta orqaga paslar berib, muhimi borligi, ziyon yetkazmasdan, jo'sk o'ynamasdan, otish ko'ngli, otichasi. Kuchli komanda g'alaba qozonadi, eng muhimi o'shanisi. Men ko'rish bitta narsaga har doim xotirjamman. Barsida Rafinha o'ynasa, я спокоен. Bizda ham bugun Rafinha bor. Shuning xudo xolasa yutib ketamiz. Короче, Kosta emasinga o'ynaymiz deb bilan. Bizda hozir taktika yo'q, lekin TikTokimiz bor. Nima qiling? Kirmaymi TikTokka? Bizda xudo xolasa hamma narsa tayyor, biza jamoa. Oxir yordam. Bular ko'rib yurak g'alati bo'lib qo'yapti. Bolajonlar ham qachida. 100 tadan cho'chimayapsiz 100 tadan? To'g'ri keldi do'stlar. Blogerlarga yutqizsa, to'g'risi menga hayron qolarli narsa bo'ladi. Shuning uchun bolalarimizga ishonamiz. Bolalar aytsa, uni yutamiz deb, undan ham ko'p ursa hayron qolmayman. Xafa bo'lishi yo'q faqat. Sal qo'yib beringlar, unaqa narsa yo'q. Chiqadi, 100 ga 11 mi, 11 ga 11 mi borini berib o'ynaydi. Keyin o'yindan keyin ko'ramiz. Davay, ketdi! 100 ta bolakay va 11 ta bloger kim yutadi? Bu videoda 100 ta kichkina bola 11 ta blogerga qarshi tayyormisizlar? Do'stlar, bu komandani Rustam aka Ashurmatov o'zlari yig'ib berdilar aka. Assalomu alaykum. Yana bir bor. Salomat bo'ling. Bugungi proyektda nima kutib hozir mana shu o'yinni boshlaymiz, ozgina daqiqalar qoldi. Sizlar kiyim alishtirib chiqqaninglarcha bolalar razmga qildik, buzib tashlaymiz deyapti. Buzib tashlaymiz deyapti. Bo'ldi, biz ham hozir razdivalkada video olmadik-ku, lekin biz ham taktika qilib chiqqanmiz. Xohlasa sizlar tayyor bo'lsanglar bo'ldi. O'tmaydi, lekin oldindan aytib qo'yay. Bo'ldi aka. Xohlasa xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Ketdi. Do'stlar, O'zbekistonda bunaqa futbol show hech kim qilmagan. Masshtab ko'rsanglar bo'ladi. Dron, 3 ta kamera professional, bundan tashqari yana GoPro'lar ham bor. Instagram uchun Reels'lar juda ko'p sizlar uchun yangiliklar. O'zbekistonga media futbol olib kirmagan bo'lsa ham, lekin hozirgi paytda O'zbekiston media futboli uchun eng ko'p yangilik kiritayotgan insonlardan biriman. Shuning uchun maksimal darajada podдержка qilinglar. Uzr. Cho, ketdimi? Davay. Ketdan shu, ha? Bo'ldi, davay. Ket. Bu bo'ldi. Ko'pligini biladi. Orqaga. Qani kaptan. Yo'q. Energiyaga to'la, zo'r vot, bunaqasi bo'lmagan. Do'stlar, odamlar fikrlarini so'raymiz show haqida. Show haqida fikringiz qanaqa bo'lyapti? Odam o'zlari ko'rishga kelganlar. Show zo'r bo'lyapti, молодцы. Zo'r, joyida. Bunaqa birinchi marta O'zbekistonda bo'lishi men televizorda ko'p ko'rganman. Ana chet ellikini. O'zimizniki birinchi marta. Omadinglarni bersin. Tabiyanikimiz taktikasini bilib olamiz. Ketdi. Ben hammasini eshitib olmaymiz. Bizanikilar layfhak aytaman do'stlar. Bolalar omadinglarni bersin. Biz yutamiz lekin. Biz yutamiz. Naqomiz. Ha. Big spoil. Sura. Qara, oyoqqa qarab yaxshi bo'lsin.
Kopda ko'rinmayapti eng qiziq. To'g'risini aytadigan bo'lsam, siz ham ko'rinmayaptimi? Shtraf. Yotib qolib o'ynayapsiz. Oyna. That's a big energy, low effort. Look at me, that's pressure. And I'm chasing, don't get her, I'm there, I'm blessed. Big energy, low effort. Look at me, that's pressure. And I'm chasing, I get her, and I'm there, I'm blessed. Big energy, low effort. Look at me, that's pressure. And I'm chasing, I get her, I'm there, I'm blessed. Xarosh! Ketdi! Ana qo'rqyapti. Boks olishga temir yarim yatishib. Yetyapti. Penalti bormidi? O'ynaymiz. Bollarda zadni yo'qmi? Ya bollarda zadni yo'q. 5 time o'ynaymiz. Ya bolalar maza qilayotganiga yana bo'ldi, gap yo'q. Dam olinglar. Bular yuttirmas. Kechgacha agar bollar chidasa kechgacha. Kreveletda yuguray. Do'stlar, bridge time. Bollar, bu yoqqa kelinglar, krukka turaylik. Davay. Tez taksiga qo'ying. Yarmidan bo'ldi, lekin maksimal yurishga harakat qilaman, o'qsolarni bo'ysan o'zing. Bollar, endi bridge time. Qo'yib cho'ktirmaymiz. Ikkinchi time'ga saklay, berdik, ikkinchi time ham o'ynaymiz. Ya, finalda ish kerak, men ketdim o'zi. Ko'rasizku, meni ayolga yuribman. Qo'lni qo'lga tashladik. Gulbasmini boshladik. Gulbasmi nima? Ushadi, varata. Qarshida. Aratarga teng. Aratarga tegmaymi? Vartar tirikmi? Sambura vartar tirik. Hozirga tashlab kelsan. Atvorot chiqamiz. Yo'q. Tishyaptimi? Varatarga qo'limiz bilan tegmaymiz. Qo'limiz bilan tegmaymiz varatarga. Tashlab olishdi, charchab qolishdi, bola yurishmayapti ya. Sentr bor, na orqa bor, na oldin bor.
Keyboard. Bugun keyboard. Oldiga Asad. Oldiga. Oldiga. Birinchi o'rinda shou bo'ldi. Bolalar maza qildi eng muhimi. Bizga o'zi shu kerak edi. Bolalarning kayfiyatini ko'tarish, ham media jamoa bilan o'ynash bolalarga ham qiziq bo'ldi. Xudo xolasa davom ettiramiz bunaqa shoularni, bolalarning kayfiyatini ko'tarishga yana harakat qilamiz. O'ylaymizki, hammaga nima deydi, yoqdi deb o'ylayman. Xudo xolasa bundan ham masshtablarni qilishga harakat qilamiz. Samglamni muhaga поддержка oldiman turib beraman. Xudo xolasa o'zi ham turibdi ko'rayotganmiz. Shuning uchun hammalarga rahmat, bolajonlar, hammalar zo'rsizlar. Juda xursand bo'ldim sizlar bilan o'ynab. Xudo xolasa keyingi yana bitta revansh bo'lsa, o'shanda yutamiz. O'yin zo'r bo'ldi, juda ham. Ashurmat Juniorga kattakon rahmat, shunchalik qilib berishdi. O'yin juda ham zo'r bo'ldi. Keyingi xudo xolasa 3 ta qiz bilan bo'lsin. Davay, muhasiga omad. Честно aytsam, даже 100% bo'lgan o'yindan даже 10% ni ham предполагать qilmadim. Futbol trenirovka, futbolist bo'lish u вообще bu yerda o'ynamaydi rol, потому что futbolda хотя бы joy bo'ladi, mana buni qarab, qayerda bu yerda joy yo'q. Kopto keldim, teporish kerak. Emotsiya нереально bo'ldi. Bolalar просто 100 ta emas, 1000 ta bo'lgandek bo'ldi, потому что даже havo yetmay qoldi. Konkretно qanaqa nimalar bo'lgan bo'lsa, обязательно YouTube kanaliga qo'yiladi. Ko'ringlar, интересный momentlar. Вот, hammaga rahmat. Bolalar просто молодцы. Gryaz unaqa narsa bo'lgan, yosh bolalar bo'lsa ham, gryaz bo'lmadi. Bir marta oyog'imga konkretno tepishdi, simulyatsiya deb chiqarishdi shuni. Var ko'rib, shuning uchun обязательно ko'ringlar. Rustam Ashurmatov maktabiga juda ham kattakon rahmat. Kutinglar. Zo'r bo'ldi. Men o'ylaganimdan ham juda qiyin bo'ldi. Lekin bitta asosiy narsa, men o'yinni boshida aytdim. Futbolkaga ham akam ismini yozdirganman. Nimaga? Kuchli o'ynash uchun. Lekin akam ko'pincha rahmdil bo'lganlar-da, baribir yosh bolalarga endi ular xursand bo'lsin dedim. To'g'risi, maza qildik. Asosiysi, endigi safar qachondir revansh bo'ladigan bo'lsa, endi biz o'ynatamiz bularni, ko'rasizlar. Nerealniy bo'ldi o'zi aytsam, bolalar haqiqatan yaxshi astronomlardan cho'tka oladigan ekan. Faqat cho'tingizni yopib yuring bo'ldi. Do'stlar, sizlarga shu video yoqqan bo'lsa, albatta like va podpiska esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan Ashurmatov Junior jamoasi. Bu tvorga kattakon rahmat. Qisqajdini muqoda. Blogerlar va shay nerealniy atmosfera. Asilxon aka, Nuriddin aka, Qam aka, Timur aka, hammaga rahmat. Xudoga shukr, proyekt qildik birinchilardan bo'lib. Bizlar futbolchilarga respekt, hammaga respekt, hammaga xayr, like podpiska.